Tad tik tad tik tad tik kaman toji ekanman deyin. Ha. Yaxshi. Mana kimlardir qatdanligini bilyapmiz. Nima deydi? Tanish bo'lsa yaxshida bari. Qayerdan tog'angiz? Chelakdan, chelak. Xo'p. Xolamlar bor. Hammaga Kabaga borish nasib qilsin. 2013 man 4 yosh bo'lganman. Ha, 2013-yil 4 yosh bo'lgansiz. Ha, demak 2009 ekansiz. Aka borgilik qilmasin uychiga. Men yomon joyga borganman. Xo'p, Zero PUBG Qashqadaryodanman. Gap yo'q, Zero, siz aktivsiz. Halola Tangri Berganova, nimaga unaqa xafa bo'lyapsiz? Deb. Rahmat aka Jasurbek. Para 2013 misiz? Yo'q, 2009, 2013-yil 4 yosh bo'lgan ekanlar. Nodira, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ali Kenjay, ismingiz nima dedingiz? Shahboz. Mahora shorva qilyapman, zo'r. Xo'p. Shahboz aka efir qilsalar, darrov kelaman. Xo'p, Shahboz aka ham efir qilsalar, darrov keladimi? Xo'p, o'sha nimaga borsa kerak-da, qo'ng'iroqchaga. Akbar Olimboyev, yo'q, unaqa emasman. Xo'p. Inson o'zi qanaqa bo'lsa, birovlarni ham shunaqamikun deb, menimcha shuna tushuncha qilsa kerak. Chunki men o'zimni birovda aldamayman, boshqa qilmayman. O'shaning uchun birovlarni ham shuna bo'lsa kerak deb o'ylaymanda, Akbar. O'shanda odam o'ziga o'xshatmaslik kerak ekanda, kecha teng bo'lib men xafa bo'ldim ta nimadan, mashinalardan. Agar shetda bo'lsangiz, Akbar Olimov tobeza qilavering hozirdan. Ha, chorniga suqmani prosa udarib qilib tashladi. Preferi, ikkinchi sinf o'yiniku, eng bo'lmag'ir o'yin. Apam kelibdilar mana. Ukam obunachilar, like bosinglar. Nozim Sobitov, Shahboz aka taksida prank oling. Sizdan ham g'ayratdan ko'ra qiziqroq gaplar chiqadi. Gap yo'q, oma. Nozim, tuzimisan, ishlaying yaxshimi? Hammani og'zida Nozim palonchi, Nozim pukunchi bo'lib ketibsan-u. Men bilmagan gaplarni birovlardan eshityapman. Ayniqsa gapimda eshitibman o'zimizni gapni yakshanbi kuni. Mayli, omadingni bersin. Asosiysi qoqinmagin. Hech qachon yigitlik boshimiz egilmasin. Shu birinchi nimamiz. Apam aytsa, assalomu alaykum, harakat qilaman, bilasizlar. Men Qoraqalpoqdan. Qoraqalpoqman. Ha, Dang'ara tumani deng. Rustam aka. Dang'ara tumanidansiz-u. Ey, PUBG islom diniga taqiqlangan debdilar. Assalomu alaykum. Kanaldagilar. Bilasizmi o'zi, opa, Shukr aka ham shu yerda ekanlar. Shahzod opa, assalomu alaykum debdilar Jasur aka. Uychida dam olganmisiz? Uychida dam olganman. 38 kunmi bo'lganman aytdi. Ha. Qayerga borgansiz? Uychiga. Atrofi bekilgan joyga. Atrofi dala. Jasurbek, va alaykum assalom debdilar, apa.